Yana PlayStation o'ynab o'tiribsizmi? Sizga faqat PlayStation kerak. Bugun yakshanba-ku, oila bilan vaqt ajratsangiz bo'lmaydimi? Ertaga ishga ketasiz, uyga kelasiz, yana PlayStation o'ynaysiz. Sizga gapiryapman man. Shunaqami? Bo'ldi, ayamga ketaman man. Bir haftaga ketaman, keyin ko'raman. Xotin kel desangiz ham kelmayman. Ketdim man. Rostdan ketmoqchi bo'lyapsan? Ha. Ha, ketadigan odam eshikni orqasidan yopib ketadi, skvazniya qilmasdan. Yes! Bir hafta quloq tinchiydi endi.